Qadirdonlar, mun qarang, 2021 yil do'stlar, 49 ming yurgan. Buni gaz pazi bormi? Yashang do'stlar. Navbatdagi damazimizni mana xudo xolasa, mana shu tomonga qarab, do'stlar, bir 5 ta 6 damazlar bor deyapti. Taqdim etaman do'stlar, oqiyam Malushnistana. 2021 yil 4 ta balonlar do'stlar, o'sha 13 yumshoq balonlarda turibdi. Undan tashqari do'stlar 906 mejigar pult. Hava do'stlar mana pultlarni o'zini ham taqdim etib qo'yishim mumkin. Lasetti bar, sidinalarda qadrdonlar barchasida chixol, zavodskiy do'stlar magnitofonlari bilan turibdi. Endi qadrdonlar, mashinaning poli kobrigiga umuman gap so'z yo'q. Chunki yangi mashinaga yangi narsalar qilingan imkon qadar. Lekin ayam pul bilan 2021 yil va do'stlar 65 talik temir metallarimiz bor. Bundan tashqari ushbu damasimiz do'stlar stoflari ham o'sha koreyskiy originalda, zapaska balon, o'p kalpaklarimiz bor, damkirat do'stlar kulishlari bilan tayyor holatda. Bundan tashqari do'stlar mana pollarni ham ko'rishlaring mumkin. Xo'p, endi aka mashinani to'g'risi motor muz korobkasini so'ragani hali erta. Çünkü aka hali yangi ekan, 2021 yili ham yangi ekanda. Narxini qancha so'rayapsiz? 8300. 8300 dollar kami bor. Aka, endi buni faqat naqdga sotamizmi yo variant, barter, bank? Faqat naqd pulga. Aka, mana shu bitta sanashga. Endi kam so'ragan har doim 8 ni pastga ozgiroq bo'lsa ham yo'l qo'yib berasiz, shtir puli borga. 8 qilyapti, bermadim. Yo'q. 21 ga 11-chi o'lda. Qadirdonlar, uni ko'ryapsizlarmi? O'zi yopishtiribroq aytayapman, deyapti. Aka 300 dollarga talashyapti, xudo xolisa. Unaqada kami qancha unda? Xo'p, telefon nomeringizni bering aka. 94-lik. 423 2220. Vatandoshlar, albatta bizniki xom savdo, naqd pul bo'lsa, bir keling do'stlar, ko'ring mashinani. Shunga qarab savdosini qilaverasizlar. 2021 yil, o'sh mashinani do'stlar yurgani 49 ming yuribdi, endi hali 50 ming bo'lmabdi. 8300 dollar kam bor. I do'stlaringizga ham podissiya qilib qo'yaverasizlar albatta. Bunisi nechinchi yil aka? 17. 2017mi? Aka nima oldinroq aytmaysiz, sizkini boshiga syomka qilardik. Vatandoshlar, sotildi deydimi? Sotilsa ham olaveramiz. Sotilsa ham olaveramiz. Gap yo'q. Qadirdonlar, avtomobilimiz 2017, mana holatlari. Gap so'z yo'q. 161 ming yurgan, i do'stlar, zavodskiy orqa kapot knopkalarimiz bilan. Hop, ejigarlarimiz bor, poli qilinmagan kovriklar do'stlar, albatta o'zonni mana. Salonlarni ham ko'rishlaring mumkin. Aka, qanchaga sotilibdi bu? 7000 ga sotildimi yo 7000 kami bormi do'stlar mana 65 talik temir metan undan tashqari do'stlar o'p stoflarimiz ham o'sha koreyskiy originalda turibdi va do'stlar ushbu damazimiz mana ortidan ko'rinish holatlari orqada do'stlar oyna artadigan va bu tomonda oyoq qo'yish qiladigan do'stlar dugalar bor o'sha super variantlardan desak bo'laveradi va qadrdonlar o'p barcha damazlarga qaraydigan bo'lsangiz mana shu holati mana qulib qolat turadi lekin bularda do'stlar knopka bor buni qisqa ochilaveradi yaxshi Bunu açsa bo'larmi ki? Deyib olarkan ha? Xo'p, endi do'stlar, buniki ko'rmasang ham bo'lar ekan bo'lmasa. Gap yo'q. Xo'p. Aka, buniki o'z kraskalari qanday edi? Kraskalari toza. Narxini qancha so'rayapsizlar? 7,5. Qadrdonlar, 7500 dollar kami bor. Aka, faqat naqd pulga sotamizmi? Yo, variant barter, bank. Bo'lmaydi. Xo'p bo'ladi. Bank kelishi mumkin ha, aka. Oldin kelsin ha, oldin ha. Xo'p bo'ladi. Aka, mana shu bitta sana deyman. Yetini pastga ozgina qo'yib bermaysizmi? Ishtir ha, bir telefon qilib ko'rsin. Telefon nomeringiz? 95-lik 083 59-88 raqamiga telefon qilib batafsil ma'lumotni olaverasizlar. I do'stlaringizga Adresa qilib qo'ymasalaring bo'lmaydi shu do'stlar chunki 2017 super variantdan do'stlar mana mashinani holatlari 7500 kam bor, yetini pastga ozroq yo'l qo'yib beraman deya. Xo'p, aka bu Mana ega. Assalomu alaykum. Ko'klamga qo'shib ko'raylimi aka? Yo'q, olib o'tib ketdim, mana nomerlarni aytib ko'raylik. Hozirgi nomerlar bitasi. Hozir, ha, olib ko'raylimi axir? Ha, bo'ldi gap yo'q. 2000 nechi o'zi bu 13mi? Qadirdonlar, navbatdagisi 2013-yil. O'tdi-o'tkir o'lib ketdim. Bu aka, kraskasi qanaqa ekan o'zi buni? Kraskasi bormi? Elementida chichi. Pitnoga sepilgan. Qadrdonlar, u yer bu yerlarda pitnoga sepilgan kraskalari bo'lishi mumkin, lekin strashning kraskasi yo'q deyapti, 10% atrofida. Xo'p, avtomobilimiz qadrdonlar, 4 ta balonlarning holatlari yaxshi. Undan tashqari menimcha bu 13mi, 14mi? Dur aka. Gap yo'q. Qaylarini hammi bemalol bo'l. Qadrdonlar, avtomobilimiz yurgani 253 ming yurgan, torpedalarimiz zavodskiy, poli qilingan, do'stlar, hozirgi danni momentda mana shu polilarimiz jat tinga chiqib boryapti. Damasga do'stlar 400 ming so'm atrofiga o'rnayapti. Sidinalarda chixol bor, Lasetti bar bor, tomlarini ham ko'rishlaring mumkin. Hop, yaxshi. Va
Hey! Yani ona ne? Ben ona diyeyim size ya ki ha. Kadir dolu maşından polini göreyim. Bunu dostlar bana taraklarını, halatlarını görüşlerim mümkün. Taraklarımız güzel, halatları yakışı. Hop, akı maşından hali gezeyim yok iken narkını kaç soru yazılıyor o zaman? Kadir dolar 5500 dolar iken var 2013. Ayke, o şey sizin nominalizde telefon kılışı olursun. Ben bizim nominalizde var. Ayet olayın ki? Sizde bağ mı? Kadir dolar? 99'da 530. 17 rakamiga telefon qilasizlar. Aka, rahmat. Bozoringiz bo'lsin. Do'stlar, albatta do'stlaringizga patentsiya qilish istagidan chiqmasin. Men qarang. 2013, 2017, 2011, 2015, 2021. Ya, aka, assalomu alaykum. Salomatmisiz aka? Bardan baxtiyorgina. Do'stlar, variant mas'ul, lekin bank imkoniyatlari bor. Naqd pulga gaplashaveramiz. Bu ekranda endi nomerlarga telefon qilib, batafsil ma'lumotni olaverasiz, xudo xolasa. Xon boprog'idan sal bormikin bozorda deb tursam, 2015 da o'zi kraskasi qanday aka buni? O'z zavoddan keyin ham aqa baqaga sepilyapmi? Vatandoshlar, 2015 xudo xolasa, o'sha kraskasini qanaqa deysiz aka? Bo'ldi do'stlar, alqa kriloda bor va avtomobilimiz 4 ta bo'lar, 13 mish abolonda holatlar do'stlar, yaxshi holatda. I o'sha 2015 da do'stlar, bu super variantlarda mana 414 ming yurgan. Choklariga ham o'zlarining e'tibor berib, bahosini berib qo'yarasizlar. Blasetibar, sidinalarda do'stlar, chixol barchasida. Undan tashqari magnitofonlarimiz o'z o'rnida turibdi. Poli yana qilingan do'stlar, umuman gap so'zi yo'q holatlariga. Xo'p. Qani? Holatlar yaxshi. Va do'stlar, 65 talik temir metal. Undan tashqari do'stlar, ushbu damazimizni mana ortidan ko'rinish holatlari. Xo'p, aytganimdek, 2015 do'stlar, bu super varianti. Xo'p, uji do'stlar, mana birinchi syomka qilgan 2021-imizga xaridorlari keldi. Xo'p, mana do'stlar, mashinaning holatlari. Gap so'z yo'q. Pollarni ham ko'rishlaring mumkin. Endi to'g'ri. Probeyi tikroq ekan. Endi narxini kelishtirib bersam bo'ldi shunga. Nisbatan. Xo'p, aka mashinani motor mos ko'rib kelar qanaqa? Zo'r. Minib ko'rib ustasiga tekshirtirib olaveradi. Narxini qancha so'rayapsiz aka? 6500. Qadrdonlar 6500 dollar kami bor. Yurgan probeylari o'ziniki. Halol aka. Xo'p bo'ladi. Aka faqat naqd pulga sotamizmi? Bermaganingiz bo'lgandir aka. Ichimiz oltin pastiga qo'yib berasizmi? Tekshirmaysiz, bitta sanayman deganga kesimmi? Tekshirib bo'lsa 6 ga beradi. Do'stlar, dangalni akamiz ham aytib qo'ydi. Endi do'stlar, bizniki xom savdo. Telefon nomerlaringiz. 93-li 911 12-23 raqamiga telefon qilib batafsil ma'lumotni olasizlar do'stlar. 2015 bitta do'stlar orqa tomondagi rasiyasi bor ekan, qolgan joylari toza, faqat naqd pulga sotiladi. Qani qadrdonlar, Namangan Norimoshna bozoridan xudo xolasa damazlarni endi bir ikkinchi, uchinchi qismini divorsak bo'laveradi. 2012 aka, kraskasi qanday buni? Kraskasi petnolari bor, ikkita ishlaydi. Qadrdonlar, u yerda bitta yoki bo'lmasam 3 ta detalda petnolari bor deyapti. Mana mashinaning holatlarini ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p, 4 ta balon, 12 balon. Ey do'stlar, o'sha chayin kalpaklari bilan turibdi. Bundan tashqari qadrdonlar, avtomobilimizni baka o'ylarida qo'shimchalari ham bor. Endi dehqonbob 12 do'stlar, 13, 14, 17 so'raganlar bor. Ushbu videorolikimizda barchasini taqdim etgan ko'rib bahosini berasizlar. Lacetti bar 305 ming yurgan va do'stlar 2019-yilga chiqqan do'stlar, zavodchiga devo magnitofon qo'yilgan, poli kovrilar ham do'stlar albatta o'z o'rnida. Hop, bitta do'stlar 3 ta detalda kraskasini bor dedi va 65 talik temir metallarni ham bor dedi. Va qadrdonlar, ushbu damazimizni mana ortidan ko'rinish holatlari. Yaxshi, orqa do'stlar kapotda oynasi tonirovka bo'lgan. Stoflar do'stlar endi nima desam bo'ladi, originalda bo'lmasa ham, lekin 110 ming so'mliklardan qo'yilgan. Xo'p, mana taraqlariga e'tibor berib qo'yasizlar o'zlaring. Pollarning do'stlar holatlari. Endi 2012 ekan, to'g'ri tushunaverasizlar albatta. Va ushbu damazimiz desa, ortidan ko'rinishi mana salonni umumiy holda tomlari bilan. Yaxshi. Voy, ey, nasos buncha qattiqini qo'yibdi. Bu yangi qo'yib kelgan. Bilmayman deymani. Xo'p. Mashinam video yaxshi olmoq lekin. Aka, mashinaning o'zi motor mos ko'rib kelar qanaqa? Zo'r. Minib ko'rib yoqtirsa plusanaveradi. Narxini qancha so'rayapsiz aka buni? 5800. Vatandoshlar, 5800 dollar kami bor. Aka, endi mashinani faqat naqd pulga sotamizmi yo variant barter bank? Imkoniyat darajasida naqd pulga sotiladi. Xo'p, bular aka, ashi gapingiz ham zo'r o'zi do'stlar, yetmaganingizni bir oy uzog'i bir oygacha, ha? Ajdaniya qissak bo'laveradi. Aka, hisob beradi shunaqa. To'g'ri. Ajdaniya ham emas. Bitta sanashga. Besh atrofida bitib qolmaydimi? Shunaqa qilishyapti, bermayapsiz. 51 ga bermayapsiz. Xo'p, telefon nomerlaringiz.
93'li. 210. 210. 12-12. 12-12. Ha, 12-12. 12-12 desiz, moshinam 12 demoqchi edim endi. Xo'p, vatandoshlar, albatta bizniki xom savdo naqd pul bo'lsa do'stlar, bir keling ko'ring. Uy do'stlaringizga politsiya qilishsa, mislandan chiqmasin. Qadirdonlar, navbatdagi, xo'p, Damas 1 ni ko'rishlaringiz mumkin mana holatlarini. 2000 do'stlar 11-yil deyapti, holatlari yaxshi. Uy do'stlar, albatta endi Toshkent partiyada. Lekin do'stlar, oldin Labo ham 2011 turibdi. Va avtomobilimiz balonlar do'stlar, 12 balonda holatlari do'stlar, o'sha Dama zavodskiy balondan turibdi. Xo'p, torpedalarimiz ustida do'stlar, kojinichi xol 349 ming yurgan, 2011larda do'stlar chiqqan kasetali, xo'p, Devo magnetofon va do'stlar 2011da bu super variantlari. 2021 15, xo'p, 11 mana do'stlar, holatlariga o'zlaringiz bahosini berasizlar. Ketma-ketiga do'stlar, yondinglar, barchasi meniz bizgina olib qo'yaring deydi. Bo'lib qilinmagan. Lekin ko'vriklari bor albatta. Xo'p. Va 65 talik temir metan. Agar mashina shunday deylar, uzrom ha do'stlar mana. Taraqlarni ko'rib, holatlarini olma degan hal aka. Mana do'stlar, pollarni ko'rib qo'yinglarchi. Xo'p. Gap so'z yo'q albatta. Mana do'stlar, mashinaning holatlari yana bir bora. Endi akamiz buni narxini kelishtirib bersa bo'ldi, asosiysi. Xo'p. Voy akaxon. Voy mashinaning narxini bilib olaylik, qay ketyapsiz? 5.5 ming, 5.5 ming. Qadirdonlar. Bu kraskasi tozamidi buni? Top-toza bo'lganda chuchu sepildi. Qadirdonlar, etibetiga ozroq sepildi deyapti. Xo'p, narxini 5500 dollar kami bor deyapsiz. Aka, faqat naqd pulga sotamizmi? Yo'q, bank imkoniyatimi? Yo'q, bank. Variant ham bo'lmaydi. Xo'p, aka, mana shu 5 tasi ozroq yo'q deb berasiz. Bir telefon ko'rsinchi. Naqd puli borlar bilan gaplashaveramiz. Telefon nomeringiz? 99 lik 085 54 53. Vatandoshlar, mana ko'ryapsizlar, ketma-ket 2011, 2015, 2021larda ham do'stlar imkonimiz borcha taqdim etyapmiz. Albatta o'z bahosini berasizlar. Aka, buni beklaymiz, kelamiz, chiroyli qilib qo'yamiz. Aka, yo'q, aka, o'zi bu orqa sidinasi o'rnamagan deb qayta bilamiz uni orqa sidinasini. Shunda shuni o'tib ochgandan keyin ko'rasan. Bilamiz, uzilmagan. Bo'ldi, qadirdonlar, ko'ryapsizmi? Ko'rsam, unda uzilmagan. Xo'p, 2020-yil qancha yurgandi deysiz aka buni? Qadirdonlar, 48 ming yurgan 2020-yil do'stlar, navbatdagi Damasimizni ko'rishlaringiz mumkin. Endi vatandoshlar, albatta to'g'ri tushunasizlar. Xo'p, Damas qatoriga kelsam, to'g'risi men chiqib ketishim qiyin, chunki Damasni o'zi op tugaltishda o'zi qiyinda. Qarang, sidinalarda albatta chixol, stokerlarda obshivka bor. Barimiz do'stlar, o'sha buloqcha, muloqcha ostidan qo'yilgan zavodskiy magnetofon. Aytilgandek 48 ming yurgan. Lekin mashinaning polilari bor. 51 ming yurganda do'stlar, avtolashtirish kerak ekan. Undan tashqari 65 tali mana metallari bilan. Hey, salomat bo'ling aka, assalomu alaykum. Yaxshi yursizmi aka? Do'stlar, mashinaning pollarini ko'ring, holatlarini. Gap, so'z yo'q. Mana arqa sidinani desa o'zi ham yo'q. Aka, ishqi arqa sidina bormi, aka, qo'shib berlami? Ha, uyingizda. Ha, gap yo'q. Aka, narxini qancha so'rayapsiz? Buni motor moskorovkasini so'ramasak bo'laveradi. Endi 48 ming yuribdi. Narxini 8 ming aytyapmiz. Qadirdonlar, 8 ming dollar endi kami bor. Aka, faqat naqd pulga sotamizmi? Kelishaveramiz. Kelishaveramiz. Bir telefon qilaversin. Xo'p, bo'ladi. Telefon nomeringiz 94-li 155 64-42. Do'stlar, ekrandagi nomerlarga telefon qilib batafsil ma'lumotni olasizlar. Endi do'stlar, bir kelib ko'rsangiz, albatta ustingiz bilan tekshirtirib, yo'qsa, harakat-harakatini ham do'alingizdan ko'rsating. Yurganiga javob qiling. Pechat. Ha, aka, endi 2020 ekan, 48 ming yurib. Egalarni olayapman. Xo'p, qadirdonlar. Aka, mana shu oldingizga kelib, mana sizni topib keladigan bo'lsa, 74-75 atrofida gaplashaveramizmi? Yo'q, tevaroqda gaplashamizmi? Albatta, do'stlar, mana shu akamizdan batafsil ma'lumotni olasiz. Ekrandagi nomerlarga telefon qiling. 2020 va do'stlar 2012-lari bor. Do'stlar, navbatdagi Damasimizni ko'rishlaringiz mumkin. 2018-yil 85 ming yurgan kraskalari. Toza. Toza. Do'stlar, dokumentlari ham xudo xolasa mana 50 partiyada bemalol do'stlar, xolasiz generalning xolasiz o'tkazib olsangiz ham bo'laveradi. Do'stlar, asosiy shetda bitadi. Va do'stlar, avtomobilimizni bakovlarda povorotniklari bor. Do'stlar, yana bir bor aytib o'taman, 300 ming so'm atrofi turadi. Undan tashqari avtomobilimiz 4 ta bloklar, 12 shirok yumshoq bo'lunda. Holatlari ham do'stlar, yangi o'rtachadan yuqori holatda va do'stlar, chayan qalpaylari bilan. Endi do'stlar, avtomobilimiz eshigini yoni, stoykalari polmosda kojinaviy obshivkada, undan tashqari sidinalarda do'stlar, yangi chixol, Malibu richak, 2019 ga chiqqan do'stlar, zavodskiy magnetofon. Undan tashqari mana tablolarimiz ham teriban qo'yilibdi. Xudo xolasa o'sha aylig'i nima desam bo'ladi, AMG tablolarga o'xshatdim mana holatlari. Gap yo'q.
mana holatlari poliklarimiz bor, paroksimlarimiz ham holatlari yaxshi albatta. Xo'sh, yurganini aytib o'tdimmi? 85 000 km yurgan. Xo'sh, eshikli grupkalarimiz ham joyida va 65 talik temir metan mana pollarini holatlarini tayidan ko'rsangiz ham bo'laveradi. Va do'stlar, xo'sh, bu damazimizni ortidan ko'rinish holatlari yaxshi. Mashinasi strassi yaxshi. Stoklari ham o'sha koreyski originalda turibdi. Endi orqasi bekiragan. Agar orqasini ochib yuborsak bo'ladimi? 17 bo'lganda bitta knopka bilan ochib berdik. Endi yangi yu mashinaga bir ko'rib ko'raylik. Bo'ldi, qo'yaver. Amalzatr ishlamaydi, qo'yib beriladi. Gap yo'q, do'stlar, mana. Holatlariga o'zlaringiz e'tibor berib ko'ringlar. Endi 85 000 yuribdi, 2018 ekan. Aka, mashinani mashinadan gapirmasak bo'lursa kerak. Xo'p, bo'ladi. Ustasiga tekshirtirib olaveradi asosiysi. Narxini qancha so'rayapsiz, aka? Vatandoshlar, 7500 dollar kami bor. Aka, endi buni faqat naqd pulga sotamizmi yo variant, barter, bank? Agar yo'q, bank qilmaymiz. Agar 5-10 kunda ozmoz kam bo'ladigan bo'lsa kutib turaveradi. Ha, agar do'stlar mol qo'y sotib degandek, yo Rossiyadan keladigan joyi bormi? O'shnaqaga ajdan imkoniyatlari bor. Qancha pulingiz bo'lsa ham oldindan kelsak bo'laveradi. Xo'p, bo'ladi. Telefon nomeringiz. Bir oy ichida hisob kitob qilsa bo'ladi. Xo'p, bo'ladi. 93-li 211 88-78 raqamiga telefon qilib batafsil ma'lumot olasiz. Do'stlar, uzog'i bir oyga to'g'ri, xudo xolasa, plyusiga olguncha kutib turish imkoniyatlari bor. Nechinchi yil o'zi bu? 2014-15. Qadirdonlar, navbatdagisi 2014-15 deyilyapti. Mana mashinaning holatlarini ko'ringlar. Gap so'z yo'q. Aka, kraskalari qanaqa buni? Mordada kraskasi bor, lekin o'zini morda tortilgan ekan, reaksiya kirishgan deb sep qo'yildi. Qadirdonlar, buni ustiga qora afishka qilinganligi. Rasmi ham bor, lekin tekshirtirib ham olaveradi. Gap yo'q. Va qadirdonlar, avtomobilimiz to'rtta bo'lar, 13 yumshoq bo'lunda. Sumkalar qilingan, ha aka. Do'stlar, mashina polni sumka, 2014-15 do'stlar, bu super variantlardan 366 000 yuribdi. Choklarini ko'rishlaring mumkin. Ana vatandoshlar, 2014-15 oladigan bo'lsalaring mana ko'raveringlarchi, Pioneer magnitofon. Hop, ishlari, ha, ishlar. Lasetti bar, undan tashqari do'stlar, orqaga yurganda ko'rsatadigan video kameralarimiz bor. Poli kovri do'stlar, albatta umuman gap so'z yo'q holatda turibdi. Yo'q. Va avtomobilimizning 65 talik temir metallari, stoflarimiz ham o'sha koreyski originalda. Undan tashqari do'stlar, orqa kapotsi, oynasi menimcha yo pardamikin, tonirovkami? Parda bu tonirovka bo'lish kerak, parda bo'lmasa kerak. Aytdim-ku, tonirovka qilib qo'yilgan. Mana holatlarini ko'ringlar o'zlaring. Qonlari ham shumka, eshiklarini do'stlar, yonlari shumka va salonni do'stlar, umumiy holati ortidan ko'rinishlari mana. Xo'p, aka, o'zi mashinani motormos ko'ribkasi qanaqa? Jin. Jin. Yo'q. Rasxodlari yo'q, meni ko'rib yoqtirsa pul so'naveradi. Narxini qancha so'rayapsiz? 6.5 so'rayapman. Qadirdonlar, 2014-15 6500 dollar kami bor. Aka, mana shu bitta sanasida 58 atrofiga nima deysiz? Kichitirga. 59 ga bermayapti. Mo'g'a 100 dollarga adashib qo'yibman. Aka, endi u berganlarni ko'rmading. Naqd pul bo'lsa shu atrofda bir telefon qilsa bo'laveradi. Xo'p, telefon nomeringiz? 90-li 694 Nechi? 37 31 raqamiga telefon qilib batafsil ma'lumotni olasiz. Mana mashinaning holatlari bo'ldi, deyapti. Aka, bunisi necha? 14mi bu ham? 14. Olaveraymi? Olaveraymi. Ha, aka, xon. Zo'r bu. Osayapmi? Bo'ldi, yopamiz. Qadirdonlar, navbatdagisi 2014-15, 2014 do'stlar, o'zi deyapti. Mana holatlarini ko'rishlaring mumkin. Gap yo'q. Xo'p, aka, buni o'zi kraskasi qanaqa? Kraskasi bor, 30% atrofida kraskasi bor. Avtomobilimiz do'stlar, 4 ta bo'lar, 13 yumshoq bo'lganda holatlari pastda yangidek. Bu ham shunkami? 10 shunkami yuramiz aka. Nimaladiz? Qadirdonlar, bo'lmasa bo'lmaydi deymi? Vatandoshlar, salonni ko'ring, 164 000 yurgan. Xo'p, zavodchiko magnitofon. Bu shunka ham oynalar ham stiklar podyomni. Qani? Bizmi? Xo'p, qani? Ishlarmi keng chiqib? Ha, ishlaydi. Endi yurgizganda ishlasa kerak-da. Poli do'stlar, kovrilar albatta o'z o'rnida. Xo'p, 2014-yil shunkalari bor, deb 30% atrofida kraska va 65 talik temir metal. Do'stlar, endi mashinani mana ortidan ko'rinish holatlari. Xo'p. Endi hozir darnima metal narxlar arzonlab qolganining sababiman bu nomerlarga e'tibor qilmaysizlar. Asosiysi mashina yoqsa bo'ldi. Endi 2015 pasi do'stlar 1.5 million so'm atrofida uje naqd pul bo'ladigan do'stlar nomingizga o'tib ham ketyapti. Xo'p, mana pollari ham do'stlar shumka qilingan, orqasi dinalarimiz bor va salonni do'stlar ortidan ko'rinishi. Aka, mashinani motor moskovkalari qanaqa? Jim. Jim. Narxchi. Narx 58 yapsiz.
qadrdorlar 5800 dollar kami bor. Xo'p, endi aka faqat naqd pulga sotamizmi? Aka hech bo'lmasa bank ham bo'lmaydimi aytmay qolsa? Kesinchi oldim. Ha, bu ko'rsin ha mashinani aka. Xo'p. Bermaganingiz bo'lgandir. Sir bo'lmasa aka, xo'p. 52 bermadim. 52 bermadim. Biz 53 berelimkin pro deb o'zi. Shuna qilasizmi? Bir telefon ko'rsinmi? Bir telefon ko'rsin. Qani telefon nomeringiz beringchi? 99 li 085 54 53 raqamiga telefon qilasizlar vatandoshlar. Hop do'stlar, albatta endi bizning xom savdo, un qarang do'stlar, 58 kam bor deya. 52 ga bermayapti. Endi naqd pul bo'lsa bir telefon qiling. Kering do'stlar, mashinani ko'ring, yoqsa balki mana shu bermaganiga berib yuborar. I do'stlaringizga podpisa qilib qo'yasizlar.